Assalomu alaykum. Jabarov Umar Rustamovich, Buxoro hisobi kafedrasida o'rganish davlat universitetida dotsent lavozimida ishlayman. Talabalik paytimizdan buxoro sohasiga kirib kelganim bo'lsak, agar ish faoliyatida 99-yildan, talabalik paytimizda ham hisobga kelganda 94-yildan. Buxoro bu dunyo qarashida, ideologiyasida bu qaysidir ma'noda moliyaviy kritik, qaysidir ma'noda moliyaviy tahlilchi va qaysidir ma'noda bu korxonani moliyaviy jihatdan rivojlantirishga hissa qo'shadigan subyekt bo'lish kerak. Bizning ishimiz hozir shaxsan o'zimni faoliyatimdan kelib chiqadigan bo'lsam, ikki sohaga ajralgan. Birinchidan buxoro sohasidagi ta'lim, ikkinchidan buxoro sohasidagi amaliyot. Amaliyotda umuman qiyinchiligim yo'q. Faqat ta'limda shunday nimaga aspektga duch kelib qolamiz, tinglovchilarni yoki talabalarni qaysidir ma'noda saralash kerak. Buxoroni o'rganishga ishtiyoq bilan kelgan odam u kompyuterni bilishi kerak qaysidir darajada, u matematikani bilishi kerak. Uni matematikasi oqsoq bo'lsa yoki kompyuteri oqsoq bo'lsa, keyin biz unga buxoridan ta'lim berishga azgincha qiynalib qolamiz. Datada mayli umuman deb aytsak ham bo'ladi, lekin aynan datada bilimdan tashqari, mavzudan tashqari yoki dasturdan tashqari biz birinchi navbatda mehr beramiz. Ikkinchi navbatda do'stlik beramiz. Uchinchi navbatda 2 oylik, 3 oylik kursda tanishdik, mayli, lekin uzilmas aloqa beramiz. 4-chi navbatda doimiy qachonki telefonda bo'lsin, boshqa bo'lsin, bog'lanishsin, chiqsin, so'rashsin, nimaiki maslahat, nimaiki yordam kerak bo'lsa, biz o'shani berishga tayyormiz. Albatta, bugungi kunda buxoro sohasi bo'yicha dolzarb masaladan biri bu xalqaro standartlarga o'tib olishimiz. Bu jarayon 2005-yildan boshlangan O'zbekistonda. Bugungi kungacha mana yakunlanish arafasida, xudo xolasa 2024-yil oxirigacha barcha xo'jalik yurituvchi subyektlar mulkchilik shaklidan qayta nazar o'z hisobotlarini xalqaro standartlar asosida tayyorlashlari kerak. Buxoriyasini xalqaro standartlarga transformatsiya qilishlari kerak. Shu jarayonni o'zini innovatsiya deb hisoblasak ham bo'ladi. Chunki asl ma'nosi nimada buni? Hozirgi bizni buxoriyalarimizda, dunyoqarashimizda buxoriy bu hisob-kitobni yuritadigan subyekt bo'ladigan bo'lsa, xalqaro standartlarni o'rgangan buxoriyani dunyoqarashi o'zgaradi. Hatto shunday aytish mumkinki, xalqaro buxoriyani o'rgangan buxoriy bitta korxonada, bitta rahbarning qolasida buxoriy bo'lib ishlagisi kelmaydi. O'zi mustaqil biznes boshlaydi. O'zi mustaqil tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Shu daraja buxoriyalarimizni dunyoqarashimizni o'zgartirishimiz kerak. Bu innovatsiya, bu xalqaro standart, bu dunyodagi o'zgarishlarni, dunyodagi yangiliklarni joriy qilish.